Assalomu alaykum hammaga, bizni muntazam kuzatib boruvchi akalar, ukalar, obunachilarimiz. Endi bizga ham vaqtimiz bo'lmay qolib, anchadan bilan video qilolmay qo'ydik, to'g'risini aytsam. Mana bugungi vaqtim bo'ldi, vaqtimiz bo'lmayapti turdi. Bugungi vaqtim bo'ldi sizlarga shu mana yomg'irda shunaqa qilib sizlarga shunaqa videolar qilib beramiz. Shu mehnatimizga bitta tirs-tirs like, obunani bosib qo'yaverasizlar. От души sizlarga mana shu qo'ylarni sizlarga обзор qilamiz. Qani, ketdik. Mana assalomu alaykum hammaga. Qo'ylar zo'rlari mana damdoli yotishibdi. Yemlarini yeb olishgan. Qonlari to'q, yeb ichishlari zo'r. Kelib ko'raverasizlar. Ekran ostiga nomerlar yozib qo'yamiz. Shu mehnatimizga bitta like bosmasalar ham bo'lmaydi desa. Tirs-tirs like bosib ketaverasizlar mana. Shu qo'chqorchalarimiz taniganlar bo'lishi mumkin. Mana sog'liqlarimiz ko'proq bular. Qo'zilaridan kerak bo'lsa. Mana mayda katta chiroyli qo'ylardan bor mana. Boshqa ko'ringlar. Mana. Mana shu qo'yni taniganlar bo'lsa, obunani bosib ko'rasizlar shu qo'yga bitta. Mana qudumbalari. Hop, ba'da qora so'liqlarimiz mana. Qora bo'g'oz bular, bo'g'oz. Kerak bo'lsa mana qora ishqozlari mana qora manaqalardan. Qoralaridan bor. Kelib telefon qilsalaring, ekran ostiga nomerini qo'yib ketamiz. Telefon qilsalaring, lokatsiyani tashlab beramiz. Kelib, yoqsa ko'rib, olib ketaverasizlar mana mashalloh, mana shu qo'yni ko'ringlar. O'g'il qo'chqari bilan yuradi, qo'chqari. Qo'chqari отдельный narxda, qo'chqarini olaman deganlarga. Yaqin bo'g'ozimiz mana shu yangi yilga yaqin tug'ib qolsa kerak deb o'ylayman. Endi biz bilmaymiz, avvalo Xudo biladi. Xo'p, bog'da shuni taniganlar bormi? Taniganlar bo'lsa like bosib qo'yasizlar. Mana bu yerda o'sha arzon bo'g'oz qo'ylar bular. Bular bo'g'oz yaqin, tug'ishga yaqin qo'ylar bular. Mana tug'ay deb turibdi. Kelib ko'rib mana. Kelib ko'rib yaxshi ko'tarasizlar. Qo'chqor keraklarga mana qo'chqor. Mana chiroylilaridan bor mana.